xosh hammaga assalomu alaykum sizlar bilan dilxush vahobov dasturchining hayot kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan biz paytonni sintaksi haqida qisqacha tanishtirib o'tmoqchiman kelinglar hozir yozayotgan kodimga uncha e'tibor bermaysizlar chunki nima desa bo'ladi bu if statement yoki funksiyani yasash hali o'tmaganmiz ho'p tekshirib ko'ramiz misol uchun if ikki ikki true qaytaradi ya'ni bo'ling ya'ni ko'ryapsizlarmi bu yerda ikki nuqta qo'yib ketyaman ya'ni if oxirida ikki nuqta qo'yiladi hali bu lekin bu mavzuni o'tmaymiz biz просто sintaksis bilan tanishtirib o'tmoqchiman ya'ni har doim ikki nuqta qo'yilganda nima qilamiz to'rtta probel tashlab ketishimizga to'g'ri keladi ya'ni kodni davom ettirish uchun bir ikki uch to'rt и yozamiz print salom judayam oddiy ikkita tashlab ketmaydi hech qachon chiqib ketmaydi bu noto'g'ri har doim to'rtta probel bo'lsin ikkita qo'ysak hamadash adashmasam ishlayveradi u keyinchalik muammo tug'dirishi mumkin ya'ni ham chiroyli ko'rinadi ham standartga to'g'ri keladi juda judayam oddiy sodda misol uchun hozir qisqacha o'zgaruvchilarni o'tib ketaman sizlar bilan ya'ni o'zgaruvchilar o'ziga xohlagan ma'lumotini olish mumkin a o'n yoki h yosh deylik 26 uh, ism name desa misol uchun dilxush deb berib o'tib ketaman mana ko'ryapsizlarmi uh, orasini tashlab tashab o'tib ketyapman sababi bundoq uh, qilib qo'ysa ham bo'ladi lekin pep sakkiz standarti bizani urishib beradi to'g'ri yoz dasturchiga noqulay tug'dirma degan maqsadda de, bizaga urishadi o'shaning uchun chiroyli kod yozish uh, uchun har doim o'zr uh, uchun yaratayotgan e'lon qilib yaratayotganda probel tashab o'tib ketish kerak shu qisqacha bu paytenni sintaksisi bilan tanishib oldik juda yam oson agar sizda qanaqadir sintaksisda muammo bo'layotgan bo'lsa kodni shu video ostida komentariyaga qoldirsanglar sizlar bilan nima xato bo'layotganini to'liq ko'rib chiqamiz va to'g'irlab beramiz qo'ldan kelgancha sizlar bilan dilxush vahobov bo'ldi dasturchining hayoti kanaliga xush kelibsizlar keyingi videoda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling